Hello do'stlar, sizlar bilan birga Sius. Xo'sh do'stlar, bugungi videoda sizlar bilan birga biza Roblox o'yinida undan qochamiz bolalar, o'qituvchidan qochamiz, ya'ni ustozdan. Xullas do'stlar, cho'zib o'tirmasdan sekin boshlab oldik. Do'stlar, agar video yoqsa like bosib kanalimizga obuna qo'yinglar. Yana zo'r videolar chiqadi va bundan-da zo'r ajoyiblari chiqadi do'stlar. Sekin biz tez-tez o'tib ketamiz. Bundan zo'r videolar hali oldinda do'stlar. Shunga like bosib kanalimizga obuna qo'yishingiz kerak. Bu biz uchun motivatsiya bo'ladi, ya'ni yana keyingi safar video chiqarishga do'stlar. Shunga agar sizlar bosib qo'ysanglar, keyingi safar biz yana video chiqaramiz. Qiziq zo'r videolar chiqib boradi. Shunaqa gaplar do'stlar. Biz hozir tez-tez o'tib ketamiz. Bugun sheri yo'q do'stlar, bugun bir o'zim o'taman. Va qamoqxonadan oxirigacha qochib ketaman degan umiddaman do'stlar. Va hozir tepaga chiqib olamiz, yaxshi. Xullas qayerqadir ketamiz do'stlar, normalniy. Do'stlar, nima gap do'stlar? Videolar yoqayotgan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna qo'yinglar. Aytayotganimdek videolar juda ham zo'r bo'ladi. Va ketaman do'stlar. Xullas hozir qochamiz. O'qituvchidan kalit topishimiz kerak ekan. Okey. Hozir kalit topib kelamiz bolalar. Bu o'yinni oldin o'ynaganman, to'g'risini aytsam. Bu o'yin juda qiyin o'yin. Shuning uchun bu o'yinni o'ynab ko'ringlar sizlar ham. Lekin bu o'yin qiyin juda. Shunaqa gaplar. Lekin oxirigacha o'tmaganman bolalar. Endi bugun sizlar bilan birga oxirigacha o'tishga harakat qilamiz. Hop, o'tamiz easy bu yoqqa. Hop, endi sekin tepaga chiqib ketamiz. Shunaqa gaplar bolalar. Oson ekan bu joylar. Hop, biz pastga tushamiz. Okey, bu yoqqa tepaga sekin chiqib tez-tez o'tib ketarkanmiz do'stlar. Do'stlar, bolalar, mana tez-tez o'tib ketyapman, o'zinglar ko'rasizlar. Bolalar, shunaqa gaplar. Hop, bu yerdan bundoq qilamiz va olib uchamiz bolalar. Uchib sekin pastga tushib olamiz. Hop. Okey, bolalar. Do'stlar, endi bundan buyog'iga ko'p videolar chiqib turadi, menimcha. Qanaqa menimcha bolalar, xullas chiqsa kerak. O'zinglar ko'rasizlar. Yaxshi videolar chiqyapti hozirchalik. Xullas bolalar, basketbolchiligimni ko'ramiz hozir. Ну, нормально do'stlar. Уже o'tdim. Yaxshi. Ustoz qo'yapti bizani. Tezroq qochib ketishimiz kerak. Hop. Bu yerdan qochishimiz kerak bo'ladi. Hop, tezroq qochib olamiz. Eshik ochamiz va tezroq tepaga chiqib ketishimiz kerak. Hop, bo'ldi. Qochdik. Endi bu yoqqa. Hop. Do'stlar, bu yoq mana bu yerga tegishimiz kerak. Yaxshi bolalar. Snayper u, snayperman u do'stlar. Steve snayper devoringlar kommentga. Tez-tez o'tib ketamiz endi bu yog'iga. O'sha tez bo'lib ketadi. Hop. Tez-tez o'tib ketamiz bu yog'iga. Bu yog'iga menimcha easy bo'lib ketsa kerak, menimcha. Qayoqqa qilgan. Okey, biza mana shu yerto'lada yuribmiz boydan beri. Xo'p, qayerqadir tushib ketamiz. Okey, biza hozir energetikni joyiga keldik. Energetik ichib olamiz. Endi bosamiz deb buyog'iga. Xo'p, buyog'iga bosib ketaveramiz. Okey. Do'stlar, Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Obunachi hozir kam. Agar sizlar bo'lsanglar ko'paytiramiz do'stlar obunachilarni. Lekin hozircha obunachi kam, sizlar qo'shilsanglar ko'payadi obunachi. Xo'p. Yaxshi do'stlar, o'tib oldi. Endi keyingisiga poyga ekan do'stlar. Manimcha yutaman. Xo'p, do'stlar ko'ramiz. Bizadan o'tib ketadigan. Maraz, zumtur. Manimcha bundan o'tib ketaman. Nima deb o'ylaysizlar bolalar? Juda ovoz baland ekan mana buni. O'tib ketishimiz kerak. O'tishimiz kerak mana bundan. Oxirigacha bosaylik. Qoch maraz, bola o'tlik. Tezroq, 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 bola tezroq. Bo'ldi bola, o'tib ketdik. Ha, o'ylashim bo'yicha o'tib ketamiz albatta. O bola o'zi o'tib ketdi. Menimcha men birinchi o'rindaman. U qolib ketdi orqada. Xo'p, do'stlar, qolib ketdi u. Bo'ldi do'stlar, men birinchi o'rindaman. Ha, u qolib ketdi yoqqa. Okey. Xo'p do'stlar, endi sekin bu yoqqa chiqib ketamiz. O'zlar ko'rdinglar nima bo'lganini. Abgomop o'tib ketdim, normal. Xo'p, endi hatto o'tishimiz kerak ekan. Okey, valla, okey. Normal. Okey, valla. Xo'p. Xo'p, do'stlar, manimcha biz oxiriga keldik уже. И нормальный. Xo'p. Manimcha bu bilan urushib sekin tugatamiz do'stlar. Okey. Bola tezroq tezroq ochildi, mani jonim qolmadi o'zi. Tezroq tezroq bola tezroq. Ha do'stlar, ma. Do'stlar, jonim kam qolib ketdi. Shunaqa gaplar. Hozir do'stlar, men yutdim lekin do'stlar. Boshida qanaqa tushunmadim, keyin yutib ketdim. Hozir ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Xo'p. Hozir avtobusga chiqib yurarkanmiz bolalar. Okey. Biz yutdik manimcha. Ya biz yutdik. Endi sekin qayerqadir ketamiz bolalar. Bolam. Qayerqadir ketamiz shu yerda. Ko'raylik hozir. Eshikka ketamiz, okey bolalar. Like bosib, obuna bo'lib turinglar bolalar. Bunaqa videolar ko'p-ko'p chiqadi va do'stlar o'zinglar ko'rdinglar вообще. Bitta ikkita xato bo'ldi va tez o'chib ketdim do'stlar. Shunaqa gaplar. Ha, sizlar like bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, shunda zo'r video chiqadi va keldim, okey. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. Mana sekin o'tdik. Xullas do'stlar, eshik kirishimdan oldin sizlar videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Va bundan zo'r videolar bo'ladi. Hammaga xayr do'stlar. Like bosib obuna bo'linglar. Keyingi videolargacha ko'rishguncha xayr.